Büyük ajdodimiz dünyaga mashhur davlat arbobi, yengilmas sarkarda Amir Temur Fransa qiroli Karl 6-ga yo'llagan maktubida shunday yozgan edi. Siz Alloh hazratlari yurtimizga o'z savdogarlaringizni yuboring. Biz ularga hurmat-ehtirom bilan munosabatda bo'lib, tajovuz va zararlardan himoya qilamiz. Zero dunyo savdo ahli bilan oboddir degan gaplari bugungi kunda ham o'z dolzarbligini yo'qotgani yo'q. Biz Fransa biznes elitasi bilan ochiq va samarali muloqot qilish uchun yangi maydon va foydali platformalarni kengaytirishdan manfaatdormiz. Monsieur le président, je vais être très simple et très direct. Hurmatli prezident, ochiq gapirmoqchiman. Siz 7 yildan beri ochiq siyosat olib bormoqdasiz. Bu mintaqani tinchlantirish va barqarorlashtirish orqali iqtisodiyotni ham rivojlantirish siyosatidir. Biz bu siyosatni qo'llab-quvvatlamoqchimiz va amalga oshirishda sizga yordam bermoqchimiz.